Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun Bobo Motors запчасть bazamizdan Qoraqalpog'iston Respublikasiga заказ asosida запчасть larimizni chiqarib beryapmiz. Bu запчасть larning orasida nimalar bor? 1500 vatli miya, 1500 vatli motor, 1800 vatli motor и 1000 li motor, uni tepasidagi 1800 vatli miya. Uni orasida ketyapti 160 diametrli barabanlarimiz. Ketidan 3 ta 5 kilovatli o'sha знаменитый дуга li движок imiz, bor, silindrlarimiz bor. Yana sizlarga yengillik asosida aytib o'tib ketishim kerak. Hozir bizada Bobo Motors запчасть bazamizda katta aksiya ketyapti. Bu aksiyaga nima kiradi? 1800 li motor, miyasi hamda montaj kabeli. Bularni uchilovi 125 dollar оптом narxida. Undan keyingisi montaj kabel, 1500 vatli motor, 1500 vatli miya. Bu 115 dollar. Bunaqasi hali O'zbekistonda bo'lmagan. Bizda yana bitta yengillik kelgan. Uzoq vaqt kutilgan o'sha raketa modelimizni запчасть lari, ya'ni o'sha katta motori, o'zini o'lmas miyasi и yana reduktori. Reduktorni ko'rishinglar mumkin. Шестерня lari hammasi baquvvat, yangi. Bular chegaralanmagan miqdorda kelgan mana. Xudo xohlasa hammaga yetadi. Motorlari bor, bu yerda miyalari. И mana bu yoqda reduktorlar. Hammaga xudo xohlasa yetadi. O'sha boyagi aytganimdek 1500 vatli miya motorlarimizni mana xudo xohlasa chegaralanmagan miqdorda kelgan. Bu hozir yoyib qo'yganimiz, mana bu dumaloq 1500 li motorimiz. Bu ham boyagi to'rtburchakka o'xshab miyasi, motori, montaj kabeli uchilovi billa оптом narxda 115 dollar bo'ladi. Mana bu yerda ko'rishinglar mumkin. 1500 li to'rtburchak motorlarimiz. Bular ham o'sha boya aytib o'tganimdek 115 dollar chiqadi. Оптом narxda. Donaga отдельно yana gaplashamiz. Kimga shunaqa электромуравей larga, грузовой муравей larga запчасть lar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana Toshkent shahar, O'rta Chirchiq, Kempinxova kolxozida joylashgan Bobo Motors запчасть bazamizga kelasizlar. Xohlasanglar оптом narxda, xohlasanglar donaga savdo qilaveramiz. Hammaga rahmat.